Дейл Карнеги. Нотклик ва ишонч. Sizning yaxshi notiq bo'lish yo'lidagi intilishingiz tez va muvaffaqiyatli ro'yobga chiqish uchun quyidagi qoidalarga rioya etishingiz kerak. Birinchisi, nutqingizni maqsadga erishmoq uchun kuchli va mustahkam sababga ega bo'lgan holda boshlang. Bu juda katta ahamiyatga ega. Siz balki buni tushunib yetarsiz. Ammo muallim sizning qalb va yuragingizga nazar tashlab, butun xatti-harakatingiz teraligini aniq bilganida edi, ishonch bilan yaqin orada muvaffaqiyat qozonishingizni ayta olardi. Bordi-yu, intilishlaringiz sust bo'lsa, muvaffaqiyatlaringiz ham aynan shu tarzda kechadi. Agar maqsadga erishmoq uchun xatti-harakatingiz kuchli ishtiyoq bilan kechib, misoli mushukni quvlagan buldog kabi bo'lsa, sizni galaktikamizda hech narsa to'xtata olmaydi. Shuning uchun kuchli ko'tarinkilik bilan mustaqil bilim olish uchun shug'ullanmoq darkor. Uning foydasini eslab qoling. O'ziga nisbatan ishonch va omma huzurida yanada ishonchli tarzda so'zlash qobiliyati siz uchun qanday ahamiyatga ega bo'lishi to'g'risida o'ylab ko'ring. Bu dollar va sentlarga aylanishi mumkinligi va aylanishi kerakligi haqida o'ylang. Bu jamoatchilik orasida qanday ahamiyat kasb etishi, qanday do'stlar orttirishingiz mumkinligini hamda rahbarlarga xos amallarni qo'lga kiritishingiz, shuningdek, shaxsiy ta'siringiz o'sa borishi uchun qanday ahamiyatga ega ekanligi to'g'risida o'ylab ko'ring. Bu sizni o'zingiz orzu qilgan boshqa faoliyat turlaridan farqli o'laroq mansab lopayalari tomon tezroq olib boradi. Inson egallashi mumkin bo'lgan qobiliyatlar ichida uni qisqa fursatda martabaga erishtiruvchi va mashhur etuvchi omil bu chiroyli so'zlashdan boshqa qobiliyat emas, degan edi Chon Si Depyu. Flip Armor millionlarga ega bo'lgandan so'ng, men taniqli kapitalist bo'lgandan ko'ra taniqli notiq bo'lishni afzal ko'rdim, deb aytgan edi. Bu yutuq. Unga har qanday ma'lumotli kishi intiladi. Amerikalik mashhur milliarder Andrew Carnegie vafotidan so'ng qog'ozlari orasida hayoti rejasini topib olishgan. Uni 33 yoshda tuzgan ekan. O'sha paytda u 2 yildan so'ng yillik daromaddan 50 ming dollarga ega bo'laman deb hisoblab chiqqan edi. Shu sababli Andrew Carnegie 35 yoshida ishdan uzoqlashib, Oxford universitetiga o'qishga kiradi. Tizimli ma'lumot oladi va ko'pchilik oldida so'zga chiqishga alohida e'tibor beradi. Bu yangi qobiliyat sizga qanchalik qoniqish, qanchalik quvonch bag'ishlashini bir o'ylab ko'ring. Mazkur satrlar muallifi yer sharining ko'pgina qismini kezib chiqdi va keng hamda xilma-xil tajriba to'pladi. U tinglovchilar oldida so'zga chiqib, odamlarni o'zi o'ylagandek o'ylashga moyil etadigan, odamga qoniqish hissini beruvchi qoidalarni tilga oladi. Bu his-tuyg'u sizga kuch-quvvat, buyuklik tuyg'usini beradi. O'z yutuqlaridan faxrlanish hissini hosil qiladi. Boz ustiga siz odamlarni yaxshi taniysiz. Ulardan o'zingizni yuqoriroq deb his etasiz. Bunda o'zgacha xos sehr bor. U o'ziga tortib, jalb etadi. Men so'zga chiqishdan 2 daqiqa oldin deb iqror bo'lgan edi bir notiq. Gapirishdan ko'ra o'zimni tezroq yoqib yuboray deyman. Ammo nutqimni tugatganimdan 2 daqiqa oldin indamay turgandan ko'ra o'zimni otib yuborishga tayyor bo'laman. Ayrim kishilar qo'shimcha kuch sarflashganida ruhi tushib ketadi va ishni tugatmasdan tashlab qo'yishadi. Shu sababli doimiy ravishda bu san'at sizga nimalar berishi mumkinligini o'ylab ko'ring. Unga intilishingiz nihoyatda qizg'in, oppoq oqarguncha qizdirilgan po'latdek bo'lishi kerak. Mashg'ulotlarga chanqoqlik bilan kirishingki, bu sizni zafarlarga yelsin. Haftaning bir oqshomini bu kitobni o'qib chiqishga bag'ishlang. Qisqa qilib aytganda, oldinga qarab qadam qo'yishda o'zingizni haddan ziyod darajada yengil his eting. Ortga chekinib, o'zingizni qiynab ham turing. Ikkinchisi, nima demoqchi ekanligingizni qat'iy ravishda aniqlab oling. Agar odam o'z nutqini barvaqt o'ylab nima demoqchiligini rejalashtirmasagan, u tinglovchilar oldida o'zini ishonchli tuta olmaydi. U ko'zi ojiz odamni yetaklab olgan yana bir so'qirni eslatadi. Bunday holatda notiq xijolat bo'lishi, o'zini aybdor his qilishi, ehtiyotsizligi tufayli uyalishi kerak.
Men qonun chiqaruvchi majlisga o'z shtatimdan 1881-yil yozida saylangan edim, deb yozadi tarjimai holida Teddy Roosevelt. Ma'lum bo'lishicha, bu tashkilotning eng yosh a'zosi men ekanman. Yosh kishilar hamda tajribasizlarda bo'lgani kabi, menda ham so'zlash haddan ziyod qiyin kechardi. Keksa, ko'pni ko'rgan ham shaharim Hertsog Wellingtonning so'zlari yana nimalarnidir aytib, maslahat bergani menga katta foyda berdi. Mana uning maslahati. Agar aytmoqchi bo'lgan so'zing bo'lsa va sen uni juda yaxshi bilsang, ana shunda so'zga chiqqin. Aytgino, o'tirgin. Bu mo'ysafid ko'pni ko'rgan ham shahar. Roosevelt'ga hayajonni bartaraf etuvchi boshqa usulni ham tavsiya etish mumkin edi. U shunday deb qo'yish kerak edi. Sen tinglovchilar oldida o'zingni sarosimaga tushishdan oson xalos etmoq uchun nimadir qilishing. Masalan, qo'lingga nimanidir olishing, doskaga nimanidir yozishing, xaritadan qandaydir nuqtani ko'rsatishing, stolni surishing, derazani ochib, kitob yoki varaqni bir joydan olib ikkinchi joyga qo'yishing mumkin edi. Ma'lum maqsadga qaratilgan har qanday jismoniy xatti-harakat senga o'zingni bemalol tutishingga yordam berishi mumkin. To'g'ri, bunday xatti-harakatga hamisha yengilgina bahona to'g'ri kelavermasligi mumkin. Ammo mana sizga maslahat. Ilojini topsangiz undan foydalaning, ammo dastavval bir necha marta foydalaning. Xolos. Go'dak ham oxir yurishni o'rgangach stulga tirmashmaydi-ku.